Assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga yanada yangi videolarimiz. Ko'rib turganingizdek, seximizda газоблок, пеноблок, tomshuvoq, lomboz hamda qish kelyapti, mana bunday pechkalarimiz, ekonom pechkalarimiz, anjom pechkalarimiz, котёл larimizgacha mavjud do'stlar. Пеноблок stanoylarni komplekt holatda, газоблок stanoylari komplekt holatda tayyorlab qo'yganmiz. Kanalimizga laykni bosib obuna bo'laverasizlar. Qishda nima ish qilsamikin degan akamizga albatta газоблок stanoylari hamda пеноблок stanoylari. Akamizda mana pechkalarimiz, ekonom pechkalarimiz. Xohlagan akamizga пеноблок stanoylarini yevro qoliplari komplekt holatda. Xohlagan akamizga обычный, xohlagan akamizga oltitalik yotiq qoliplari, газоблок ham, пеноблок ham kuysa bo'laveradi. Tumba лоток larimiz mavjud. Пеноблок ni mana bunday holatdagi qoliplarimiz, Lego, джизакский Lego deb qo'yadi hamda yotiq qoliplarimizgacha mavjud. Narxlarini telefon orqali kelishamiz do'stlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, laykni bosib qo'yaverasizlar.